Sizlarga nimalar olganimni mana shu yerda ko'rsatgim keldi. Sabrim chidamadi uyga kirishga. Shishadan eng hit bo'lib sotilayotgan modelimiz uchun, ya'ni mana shu har bitta ayol garderobida bo'lishi kerak deb o'ylayman, chunki bilmadim, man buni, misol uchun, to'q ranglarini kundalik ham tuturaman. Manga, misol uchun, farqi yo'q, наоборот, manga rosa yoqadi yaltiroqlar. To'yga endi вообще o'lib qoladi, bittayu yagona bo'lasizlar. Buni кольцо lari, keyin шкатулка m uchun eng zo'r качество dagi жемчуг. Ko'rasizlarmi, hech qanaqa chizig'i ham yo'q, judayam zo'r, eng anaqa zo'r качество si, eng oxirgi качество si deydi. Keyin шкатулка mga bezak uchun.